oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz opalarimiz uchun mana bunaqangi pigment mahsulotlar oq dog'i именно vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs леченияsi uchta tabletka bitta mazi bo'ladi sof savdo internet magaziniga murojaat qiling bizning ofis magazinlarimizga metro avтозаодск uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной центрga kirishingiz mumkin обуной senter ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar assalomu alaykum ukraina droni volgograddagi neft zavodiga zarba berdi rossiyadagi volgograd nefti qayta ishlash zavodiga uchuvchisiz samolyot hujum qildi va urib tushirdi dron qulashi oqibatida yong'in sodir bo'ldi volgograd onlayn nashrga ko'ra yong'in krasnoarmeyskiy tumanidagi lukoyl zavodi hududida sodir bo'lgan yong'in maydoni uch yuz kvadrat metrga yetgan yong'in o'chirilgan hodisa oqibatida qurbonlar bo'lmagan belgorod viloyati rahbari vicheslav gladkov nvoskol shahar okrugi havo hujumidan mudofaa tizimlari faollashtirgani dron qoldiqlari turar joy binolari va transport vositalariga zarar yetkazganini ma'lum qilgan bo'lsa rostov gubernatori viloyatda qurbonlar yo'qligini ta'kidlab o'tgan rossiya mudofaa vazirligi 3 fevralga o'tar kechasi bir qancha hududlarida 7 ta ukraina dronini o'qqa tutganini va yo'q qilganini tasdiqladi bildirilishicha rossiya harbiylari belgorod viloyatida to'rtta volgograd viloyatida ikkita va rostov viloyatidan bir dronni urib tushirgan